Qaniydi mani katta sexim bo'lsa-yu, bundan kunga g'oyalar, orzular ko'payib boryapti. Men atrofdagilarga ko'p ham e'tibor bermaganman. O biz o'sha qiyinchilikni ko'rayotganimizda yoki shu ishni amalga oshirayotganimizda o odamlar yonimizda bo'lmagan. Albatta o'zingiz topgan, mehnat qilib topgan pul baribir quvontiradi. Men shu Namangan viloyatida 3 tumanda oddiy bir o'zbek oilasida tug'ilganman. Men o'zim yolg'iz farzandman. Ko'proq chuqurroq aytadigan bo'lsam, meni ota-onam farzandli bo'lmasdan meni asrab olishgan. Lekin men shular meni ota-onam, meni nima deydi? Shu narsalarga erishishimga shu oila qurishimga, farzandli bo'lishimga, shu yutuqlarga erishishimga eng katta sababchi shu ota-onam bo'lsa kerak deb o'ylayman. 2016-yildan ota meros bo'lgan shu Mahbubaxona ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi rahbariman. 2018-yilda har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha yurtimizda imtiyozli kreditlar berila boshlandi. Shu paytda men 7 million 500 million so'mlik kredit olgan rosti cho'chiganman, qo'rqaman. Hozir xavotir bor dedingizki, xuddi shunaqa xavotirga tushganman-da, shunaqa qo'rquv bo'lganman-da. 7 million 500 ming so'm. Men ungacha rahbar bo'lgan bo'lsam-da, fermer xo'jalikni otam yurg'izib, hisob-kitob otam o'qildi bo'lgan. Men bu summa men uchun begona bo'lgan 2018-yilda. Da 2 dona tikuv mashinasini olib, o'z xonadonimda faoliyatim boshlaganman. Tikuvchilik bo'yicha o'zim tikuvchilik qo'limdan tikuvchilik sohasini umuman tushunmagan bo'lganman, lekin onam oliy ma'lumotli o'qituvchi bo'lishiga qaramasdan tikuvchilikni ham bilganlar va shu o'zimiz ichki bozorlarimizga chaqaloqlar yotadigan ko'rpacha, pastel, shunaqa narsalarni tikib, men bozorga olib chiqqanman. Qandaydir o'sha paytda ozgina hayotiy qiyinchilik bo'lgan desam ham bo'ladi. Shu qiyinchiliklar ortida oldingizga maqsad qo'yar ekansizki, men xudo xolisa shuni uddalayman-da, men shu qiyinchilikdan chiqib ketaman degan maqsad bo'lar ekan. Niyatim xolis ekan, 2018-yili shu 6 oy davomida ishladim. Faoliyatimni 6 oy ichida 12 ta mahallamdagi ayollarimizni bandligini ta'minladim. 12 ta ayollarni qamrab oldim o'z xonadonimda va o'sha paytda bizga ishchi guruh keldi, xonadonlarni aylanib, shuning ichida shu O'zbekiston tadbirkor ayollar assotsiatsiyasi rahbari, Namangan viloyati rahbari Lola opa keldilar-da, menga o'sha yerda motivatsiya berdilar. Shu ayollar meni bir rivojlanishimga sababchi bo'ldi. Shu tashkilot ham desam mubolag'a bo'lmaydi. Meni faoliyatimni ko'rib, dedi, biz shunaqa chekka qishloqdagi ayollarni istab yuramiz, rivojlanish uchun biz yordam beramiz dedilar va meni a'zo qilishdi tadbirkor ayol uyushmasiga. A'zo bo'lganimdan keyin bir haftadan so'ng menga telefon qilishdi. Tojikistondan dedi, delegatsiya bor, tadbirkor ayollar dedi, men sizga olib boraman shularni. Sizni faoliyatingizni ko'rsataman, shu qishloq, oddiy bir qishloqning ayoli uyda u paytda uyda o'tirgan ayol bo'lganmiz. Va kelishdi. Tojikistondan delegatsiyani o'z xonadonimda kutib oldim. Ular meni mahsulotimga bo'lgan chaqaloqlar kiyimi va shu pastelni bilyo ko'rpachalari, bu ne chaqaloqlar, yosh bolalar kiyim kechaklarini ishlab chiqarayotgan paytim bo'lgan. Unda o'zimizni shu Toshkent shahriga, Abu Saxiyga berayotgandik. Mahsulotlarimni ko'rishdi, 15 ta delegatsiya Tojikistonning tadbirkor ayollari keldi, ularda qiziqish uyg'ondi va o'sha yerda 2000 dollarlik shartnoma tuzdim o'sha tojikistonliklar bilan. Shu tikan mahsulotlarimga u men uchun qandaydir o'ta katta quvonarli, yaligi ishlarim natijasi ko'rinayotgani uchun men uchun qanaqadir quvonchli bo'ldi-da. Va faoliyatim ishlash jarayonimda men uyimizga faoliyatim sig'may qoldi desam bo'ladi.
Keyin shu uch tuman hokimligiga murojaat qilganman. Menga shu tikuvchilik bo'yicha faoliyat yuritmoqchiman, shu joy beringlar dedim. Shu tikuv sexini bu yer mahalla Jidekapa mahalla fuqarolari yig'inini yerto'la qismini berishdi. Bu yerga odam kirmagan umuman bo'lgan. Men 500 million so'mlik loyiha ishlab chiqdimda 300 million so'm kredit oldim. 200 million so'm shu bog'dorchilik fermer xo'jaligimizdan ko'rgan daromaddan shu yerni 500 million so'mlik loyihani amalga oshirib, 50 ta qo'shimcha ishchi o'rin yaratdim. Qishlog'imizni, shu tumanimizni u paytda ayollar daftari shakllanmagan, temir daftardagi va ishsiz ayollar bo'lardi. Temir daftardagi va ishsiz ayollarimizni 50 nafarini bandligini ta'minlashga erishdim. Ularga shu Tojikistondan olgan zakazim tufayli boshlandi. Va so'ng Alloh haliga nazarini solgan joy bo'ldi shekilli. Keyin shu investitsiya bo'limi orqali ham Moskvadan klientlar keldi. Kelib, zakazlarni berishdi. Biz ish faoliyatimiz juda yaxshi rivojlandi. Aynan ayol bo'lganim uchun haqiqatda mahalladoshlardan haliga gaplarni eshitardim. Nima keragi bor bitta qizsi sizga, ayol kishisiz, sizga nimaligisi bor degan savollarni berishardi, lekin meni odamni o'zida shu motivatsiya bo'lsa, o'zingizda shu ichki tuyg'ingizda intilish, harakat, oldingizga qo'ygan maqsad bo'lsa, unda to'xtamas ekansiz-da, atrofdagilar fikri ham sizni qiziqtirmay qo'yar ekanda, shu maqsadingiz tomon intilar ekansiz-da, menda shunaqa narsa bo'lganki, shunaqa fikrlarni, shunaqa gaplarni eshitganimda men o'sha noldan boshlab 7,5 million kredit olganimda qo'rquvdan boshlab men 6 oy davomida o'zib bo'lganman. Shu 7,5 million kreditni 6 oy davomida o'zib bo'lganim uchun shu qo'rquvlarni yenga olganim uchun men o'zimni oldimga qo'ygan maqsadim sari yurganmanda men atrofdagilarga ko'p ham e'tibor bermaganman. Shuning uchun bo'lsa kerak menguncha ayol kishi sifatida menga to'siq bo'lmagan deb o'ylayman, chunki so'nggi 5 yil ichida biz ayollarga, biz ayniqsa ayol tadbirkorlarga berilgan e'tibor prezidentimiz tomonlaridan ham haligi qo'llab kelinyapti-da. Tim bo'lib bitta yig'ilishda aytdilar, men sizlarni tadbirkorlarga nisbatan aytdilar, men sizlarni advokatinglarman dedilar. Men chunki dedilar, shu narsa o'zi menga qandaydir trener darslarga borsam, haligi tadbirkorlik bo'yicha darslarga, o'quv seminarlarga chaqirishadi-da. Men shularga borganimda va shu yurtboshimiz, prezidentimiz qatnashgan yig'ilishlarda qatnashamanda, yosh tadbirkor sifatida, ayol tadbirkor sifatida taklif qilishadi. Shularda men motivatsiya olamanda. Men qanaqadir ishdan so'nib turgan bo'lsam, shu yig'ilishdan keyin yoki shu qanaqadir o'quv seminar tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi o'quv seminarlardan so'ng men kuch olaman. Balkim kimda qanaqa bo'ladi bilmadim, menda shunaqa kuch paydo bo'ladi-da. Men yana ishlashga o'zim undaymanda. Shu bilan men qo'rquvimni va hali atrofdagilarni nimasini yengiyman deb o'ylasam, deb o'ylayman. Menda farzandlarim deb o'ylayman. Chunki men yolg'iz farzand bo'lganman, atrofimda yosh bola yo boshqa bo'lmagan farzandlarimga o'ta mehrim kuchlida. Men kelajagini o'ylaymanda, kelajakda meni sen onang kim bo'lgan yo otang kim bo'lgan, men xo'jayinim ham tadbirkor, xususiy o'zining biznesi bor. Men aytaman, hali men bilan faxrlanishini xohlaymanda. Men o'zim yoshligimda qishloqda o'sganim uchunmi bilmadim. Yoshligimdan shunaqa shaharda o'qishni, odam o'zida bo'ladi-ku, shunaqa narsalarni orzu qilardim-da, shu narsalarni farzandlarimda ko'rish xohlaganim uchun meni farzandlarim kelajagi nima deydi, kelajakda yaxshi bo'lish uchun, yaxshilanish uchun men ko'proq farzandlarim ko'ziga qarab turaman-da. Men ishim, boya aytganimdek, fermer xo'jaligi rahbari, tekstil rahbari, o'quv markazi, hammasi yam bir bo'ladi, kunduz bilan charchab uyga borib farzandlarimni o jonim keldilar deb yugurganda menda chiqib ketadi-da shu narsa. Demak, o'ylayman, men farzandlarim uchun, farzandlarimning kelajagini o'ylaganim uchun men to'xtamasam kerak, harakat qilsam kerak deb o'ylayman. Har doim uyda o'tirsangiz ham o'sha muhit, nima deydi, nimadan
yangilik ko'chaga chiqib kelsiz, bir yangilanasiz-ku. Onangiznikiga mana haligi bir haftada bir marta o'sha uyda o'tirgan paytimda bir haftada bir marta onamnikiga, ota-onamnikiga borganman. Shunda odam yangilanib keladi-da, uyiga borib, ko'yni yozilib, yana kelib, yana o'sha oilaviy ishlar, shu turmush, ro'zg'or, shu deb ketadi. Yangilanish bo'lardi-da menda, menda o'tgan narsa. Lekin ishlash jarayonim men uchun ijobiy roq bo'ldi deb o'ylayman, chunki har xil uydagi muammolardan, kimdir bilan tortishish, qaynonangiz yoki opa-singil shunaqa narsalardan ham sal yiroqda bo'ladi-da, ijobiy tomoni ko'proq shu ishga chiqib, ishlab, ozgina chalg'ib va oilaga daromad, ozgina daromad olib kirsangiz ham o'zingiz hech bo'lmasa o'zingizni ehtiyojingiz uchun ham bir nimalar oz olasiz. O'z ayol kishimiz-ku, farzandlaringiz uchun nimadir olasiz, mehnat qilib kelgan pulingizga haligini olsangiz ham qanaqadir o'zingizda bir xursandchilik, ko'ngil xotirjamligi bo'ladi-da. Men ijobiy tarafi ko'proq shu narsalarda deb o'ylayman. Albatta o'zingiz topgan, mehnat qilib topgan pul baribir quvontiradi. Chunki nima deydi, turmush o'rtog'im qo'liga qaraganimda ham uni misol so'rash uchun ozgina istihola odamda ozginaligi uyatish, xijolat qilish anaqasi bo'ladi-da. Endi o'zingiz pul topsangiz beminnat ishlatasiz, lekin ba'zi bir ayollar bo'lishi mumkin, pul topsa o'zgarib qoladi. Lekin menda unaqa vaziyat bo'lmagan, chunki men aytgan boya aytib o'tgandek qiyinchilik bilan topgan pul topsa ayol kishi uni turmush o'rtog'i topganini ham qadriga yetadi-da. Ularni ko'proq shu bitta kasbni egallab daromad topish maqsadi. Men 3 tuman kengashi deputatiman. Aholini o'rganganib boramiz, oilalarni ko'ramiz, murojaatlar bo'ladi. Uy joy bo'yicha va shu ishlashim kerak, men oilamni boqishim kerak degan fikrligini qalari berishadi. Men aytaman ko'proq prezidentimiz ham mana haligi haqiqiy hozirgi nimada odamlarni eshitgan holda, tushungan holda siyosat olib boryaptilar deb o'ylayapman-da. Chunki ayollarimizda aholining ichiga kirib kuzatsangiz, o'sha 90% men ishlashim kerak, oilamga ozgina bo'lsa ham daromad olib kirishim kerak, bolamni o'qitishim kerak degan fikrda ko'proq, 90% shunaqa fikrda hozirgi ayollar. Odamlar nima deydi degan fikr meni ham qiynagan. Lekin oldimga qo'ygan ishonchim va onamma bir gaplari bo'lgan. Men o'shanda odamlar nima deydi degan nimada siqilgan kunimda mana onam aytganlar, sen yomon ish qilmayapsanmi? Birov haqqini yemayapsanmi? Birov ko'ynini og'ritadigan ish qilmayapsanmi? O'zingni bil, o'zingning shaxsiy fikring bo'lsin. O'zingning yo'lingdan to'xtama degan gaplari bo'lgan. Shu gap menga ta'sir qilganda, men shunaqa vaziyatlar bo'lgan bo'lib qolsa, odamlar nima deydi deydigan vaziyat bo'lib qolsa, men shu onamning gaplarini xayolimga keltiraman-da, men shu ishni to'g'ri qilyapman. Kimdir aliga ishga olyapman, kimdir oilasiga daromad topib kirishga yordam beryapman, kimgadir ko'mak beryapman, kimgadir ozgina bo'lsa-da motivatsiya beryapman degan fikr o'tkazaman-da, men shu odamlar nima deydi degan fikrimni ham olib tashlaganman hozirgi kunda. Va boya aytib o'tganingizdek, shu narsani olib tashlashimiz kerak, chunki u odamlar biz chekkan haligi qiyinchiliklarni ko'rishmagan. U biz o'sha qiyinchilikni ko'rayotganimizda yoki shu ishni amalga oshirayotganimizda u odamlar yonimizda bo'lmagan, kelib yordam bermagan. Shuning uchun men odamlar nima deydi degan fikrni olib tashlashni maslahat bergan bo'lardim. Tsixomoza tashkil qilganimdayoq o'zi aytgan, men unda ketma-ket bo'lganda, men bu tsixomoza tashkil qilganman, orqasidan mashina olganman. Ketma-ket bo'lganda omadim ketma-ket kelgan desam ham bo'ladi. Bo'lganda shunaqa munosabatlar bo'lgan, kimdir olib beribdi, kimdir bor ekan degan gaplar bo'lgan. Lekin
biz qandaydir biz o'zbeklarda haligi oilada hamisha erkak kishi rahbar haligi erkak kishining gapi gap so'zi so'z bo'lib kelgani uchun hammi biz ayollari va ayol rahbarlari o'zbek o'zbekligimiz uchun haligi nima deydi qabul qilishmaydimi deb o'ylayman. Lekin ayollar erkaklarga nisbatan menimcha boya aytib o'tganimdek talabchanroq va e'tiborliroq va mas'uliyatliroq bo'ladi deb hisoblayman. Kutmagandim desam bo'ladi, lekin oldimga maqsad qo'yganman. O'sha ikkita tikuv mashinasi bo'lganda men orzu qilganman. Qani edi 10 ta bo'lsa-ku ishchim 10 ta haligi 10 kişilik bo'lsa ham kattaroq tikuv sexim bo'lsa-ku degan oldim havas orzu. Orzu qilganman. Haligi narsa 10 ta bo'lgandan keyin 10 kishi atrofimda 12 kishi mahalladagi 12 kishini bandligini ta'minlaganmanda. 12 ta tikuv mashinam 12 ta 10 kishi bo'ldi. Ishchilarim 12 ta qo'l mehnati maktabgacha ta'lim muassasalariga qo'ldi. Tikan matros, ko'rpa, yostiqlarni bera olardim-da, zakazlar olardim. Ular bilan ishchilarim bilan teppa-teng ishlardim o'zim. Shu paytda qaniydi meni katta sexim bo'lsa-yu haligi ko'p kun ishchim bo'lsa-yu haligi xayolimga shunaqa nimani keltirardim. Katta fabrikalarni orzu qilardim. Orzu qilardim, lekin bu natijalarni kutmagandim. 5 yildan keyin hayotingizni qanaqa tasavvur qilasiz? 5 yildan keyin hayotim, tadbirkorligim yanada rivojlangan. 500 o'rinli tikuv sexi va men hozirda tuman kengashi deputatiman, lekin men xalqni qandaydir o'zim qandaydir har doim yordamga muhtoj bo'lib rivojlanganim uchunmi xalqni eshitgim, xalqni ichida yurgim va ularga yordam bergim keladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga deputatlikka harakat qilmoqchiman. İnşallah 5 yıldan keyin şu Oliy Majlisda yurtimizni, şu xalqimizga foyda tegadigan qonunlarni chiqarib, men hozir boya aytib o'tgandek Namangan muhandislik texnologiya institutida 3-chi bosqich talabasiman, iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha. Şu qonunlarni ishlab chiqarib, xalqqa foydasi tegadigan, xalqni manfaatini ko'zlaydigan bir rahbar ayol bo'lsam kerak deb tasavvur qilaman. Juda ham orzularingiz amalga oshsin, niyatlaringiz. Qachon va qayerda o'zingizni yengil his qilasiz, qulay his qilasiz? Birinchisi oilamda, ikkinchisi shu birinchi tashkil qilgan shu tikuv seximda. Chunki shu tikuv seximni tashkil qilib, shu natijalarga erishdim oilamning ko'magida. Yolg'iz qolganingizda nimalar haqida o'ylaysiz? Ko'proq shu oldimga qo'ygan maqsadlarim, rejalar haligi tezroq amalga, ba'zida shoshqala olmanam deb o'ylaymanda. Men aytdim-ku, haligi shoshib qaror qabul qilib qo'yib qiynalgan kunlarim ham bo'ldi dedim-ku. Shu rejalarimni tezroq amalga oshirishni xuddi hayot o'tib ketib qolyapti-da. Men haligi ishlarim ko'p yetkiza olmayapman degan fikr bo'lamanda, bo'ladi. Shuning uchun shu ishlarimni tezroq amalga rejalagan rejamdagi ishlarimni va orzularimni amalga oshirish bo'yicha ko'proq o'ylayman. O'zingizdagi qaysi nuqsonni yo'qotishga harakat qilasiz, lekin ishonchni yo'qota olmaysiz. Ishonuvchanlik. Haligi o'zimni erkin fikrlab ishonib oddiy bir taklif bitta ish yuzasidan taklif bo'lsa haligi ishonch paydo bo'lib qoladi menda. Lekin shu ish keyin amalga oshmay qoladi ba'zi paytda. Nima aytaman, ishonish menimcha shu odatimni yo'qotaman. Men birinchi marta ishtamanda, keyin haligi uni o'ylab, uni yetti marta o'cha o'ylab keyin kesaman deyman. Lekin menda tavakkalchilik borda. Shu narsani endi bu biz tadbirkorlarga, biznesmenlarga bu oddiy hol tavakkalchilik. Lekin mana shu ishonuvchanlikni yo'qotishni xohlaysiz. Siz uchun eng yuqori cho'qqi qayerda?
eng topovi cho'qqa siz uchun. Mana shu yerga yetsam bo'ldi, men o'sha joyda qolaman degan. Ay bo, unaqa joy yo'q. Faqat oldinga ketyapman hozir. Haligi kundan kunga g'oyalar, orzular ko'payib boryapti. Odam o'sha o'lguncha to'xtamaydi-da. Shunaqa. Sizga nima kuch beradi? Nimadan kuch olasiz? Ota-onam, farzandlarim va shu yerdagi klub ishxonamga kelsam, xodimlarim klub kutib olishda men kuch olaman. Eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Albatta, u farzandli bo'lish ham ona uchun baxt. Menimcha farzandlarim dunyoga kelgan kun men uchun eng baxtli kun bo'lgan bo'lsa kerak, chunki uni Alloh hammaga ham bera olmaydi. Vatan nima uchun siz uchun makonmi, yaqinlaringizmi, subyektmi yoki human obyektmi? Nima? Vatan kindik qonimiz to'kilgan joy. Qayerga borsam ham baribir qumsa edi. Shu qishloqda chegarasidan, shahar chegarasidan qishloqqa o'tishim bilan qandaydir ko'ngil xotirjamligi bo'ladi-da. Shu vatanni his qilganim bo'lsa kerak deyman-da, kindik qonimiz to'kilgan joy, o'sgan, unib o'sgan yaqinlarim, ishim. Shu siz vataningiz. Xudo bilan ko'rish imkoniyati bo'lganda unga nima degan bo'lardingiz? Odam qiyofasidami yoki umuman siz oldingizda paydo bo'lganda unga nima degan bo'lardingiz? Xudo bilan ko'rish imkoniyati bo'lganda. Bu endi juda ham falsafiy savollar, o'shaning uchun bemalol javob bersiz bo'ladi. Nimani so'raysiz yoki nima deysiz? Nima gaplarni aytgan bo'lardingiz? Shunday taqdirni ato etganiga shukr qilgan bo'lardim. Oxirgi savolim, O'zbekistondan tashqarida qaysi davlatda yashagan bo'lardingiz? Men faqat O'zbekistonda yashagan bo'lardim.